Shuning uchun biz o'zimizni milliy va diniy qadriyatni yo'qotmaylik. Bizim millat nimasi bilan qadrlandi? Oilani muqaddas deb bilgani bilan qadrlandi. Bizim millat nima bilan qadrlandi? Mahalla bilan, qo'ni qo'shnichilikni zo'r qilishi bilan qadrlandi. Bizim millat birdamlik bilan qadrlandi. Yoshlar, endi ko'proq sizlar bexabarsizlar. O 1939-yilda 45 kunda uzunligi 300 necha kilometr Farg'ona kanalida. Juda yaxshi bilar ekanmiz hammamiz. 350 kilometr ekan. 350 kilometr uzunlikda, tasavvur qiling, chuqurligi endi bilmadim, bo'lsa kerak bir 8-9 metr yo 7 metr. Shuncha uzunlikdagi joyni qo'lda, ketmonda, kurakda, etakda turpoqlarni toshib 45 kunda ko'ylavorgan, bir-biriga jips, bir-birini gapiga kiradigan, bir-birini поддержка qiladigan millatni bolalari biz, ey. Oilasi buzilmagan millatni bolalari biz. Ori bor, g'ururi bor, nomusi bor, uyati bor millatni farzandlari biz-ku biz. Qani o'sha ota-bobolarimizdagi or, nomus, uyatlar? Ariqdagi suvni ichadigan suv qilib ushlab turishgan. Nimaga? Ori bo'lgan, farosati bo'lgan, fahmi bo'lgan, gigiyenasi bo'lgan, ariqqa axlat tashamagan. Ariqlardagi suvni ichsa bo'ladigan bo'lgan. Hozir ariqdagi suvni molga bergani ham qo'rqadi odam. To'la axlat. Shunday qanday toza joyda oqib keladigan suv. Ko'ring, uni ichidagi kilonka, baklashga, axlat, pampers kim tashayapti? Hammasi shu Shamardonga boring, 100% musulmon dam olyapti. Lekin shu axlatlarni kim tashayapti? Befarosat, uyati yo'q, farosati, vijdoni yo'qlar tashayapti shu narsalarni. Ha, biz undaylarni millat emasdik-ku biz. O'zimizni sharqona modamiz bor, madaniyatimiz bor, ustuvoshimiz bor. Ha, o'sha uslubda yashayveraylik.